Assalomu alaykum, chorva baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Brend joyimizda bugün bitta molimizni video qilaylik dedi. Novosti kuchligi. Bu joyimizda ko'p mollarni videoga olganmiz. Ko'p akalarimiz o'zimizni sahnada mollar chiqmayapti, uka nima bo'lyapti degan akalarga spesialni video qildik. Akalar bitta chorniy piyostra novos kep oldi, esinglarda bo'lsa. Bahor oylarida sotganmiz bu cho'ni piyostralarda. Esinglarda bo'lsa, bular noyob, kamdan kam bo'ladi deb sotganmiz. Lekin mashina novosimiz ham bahor oyida sotilgan novosimiz. Hozir akamiz sog'in sigir olaman deb buni bo'g'ozmolga alishtirib, barter qilib xullas kelishdik. Yana mashina molimiz savdoga chiqyapti. U paytda akalar to'g'risi mol kichkina edi. Akamiz normalli baxtdi, mana o'sishi nihoyatda zo'r. Chunki sababi akalar, bular xashaki mollarga nisbatan o'sishi 90-80% tez bo'ladi. Bularda eng balanti 180, 170 balandlikda gigant variantda bo'ladi. Bular unaqali gallan, sallan bo'lmaydi. Bular go'shtli varianti bo'ladi. O'zingizlar bilyapsizlar, mana ko'rib turibsizlar. Kallasi ingichka bo'lsa, gallan varianti bo'ladi, uzun bo'ladi. Bular akalar ko'chat varianti, chorni piyostra deyadi. Bular go'shtli bo'ladi. Endi misol YouTube'ga yozsangiz ham o'zi chiqadi, chorni piyostra. Sanamizni eslatib o'tmayapmiz, ko'pchilik qachon chiqqan deydi? 9 avgust 2023 yil. Mashina novosimiz sotiladi akalar. To'g'risi novosi bahorda ko'rganimda mana shu bo'yligi edi. Novos mashi bo'yligiydi. To'g'ris. Qarang, uji anahincha uji bir g'arich o'sibdi. Haqiqatdan bularda o'simi eng kichigi mashi edi. Hozir mana eng kattasidan ham katta bo'libdi, o'silib. Bular nihoyatda o'simi tez, yeb ichi zo'r. Liboy o'tdi, mana arqalar to'r burchak bo'ladi, kvadrat bo'ladi. Buni baqqan odam biladi, baxmagan odam bilmaydi. Buni hali o'zimizni ko'pchilik hali ola qora novoslar bo'ladi, ashlarga taqqoslab, ha bu hali ola qoralardan da deb o'ylaydi. Yo'q. Bu akalar, bularda sorti chorni piyostra. Tagi Rossiyadan keladi bular. Rossiyani mollarini ko'rgan bo'lsanglar, buqalari bo'ladi. Yo'g'on katta ola parovda buqalar mashlarda zoti bo'ladi. Endi ko'p maqtaymiz. Men to'g'risi bilganim aytayapman, sababi ko'pchilik aldayapti deyishi mumkin, boshqa deyishi mumkin. Internetga, YouTube'ga yozib kirib ko'rsa ham bo'ladi. Bularni sortini to'g'risi bilgan biladi, bilmagan ana o'yda, mana o'yda deydi. Xullas kalom, endi biz tishimiz chiqqandan beri mol ichida yuribmiz. Shuning uchun borini aytamiz. Kimgadir yaqadi, kimgadir yaqmaydi. Yaqqan odam o'zi tushungan odam olaveradi. Shuning uchun akalar, mana qiziqqanlarga bo'lsa bir dona buni ha deb chiqmaydi bu. Ko'pchilik so'raydi. Bu mollar bahorda chiqadi. Bahorda chiqadi. Mana 479 nomer ekan. Bahorda chiqadi bu novoslar. Ha deb chiqavermaydi. Chunki bularni mana kuzda tug'adi, emadi, katta bo'ladi, bahorda yerga ekin ekish uchun fermerlar iloji yo'q sotadi. İlacı yok, pulga zorqqandan sota. Ash paytlarda bo'ladi. Boshqa payt bo'lmaydi akalar, bu chorni piyostralar. Shuning uchun bularda zoti zo'r, baqaman tashab qo'yaman degan akalarga mana hamma yo'g'i joyida. Pulini ham akalar, buni esinglarda bo'lsa 7,5 milliondan baho aytganmiz. Mashina mollarda 7,5 million kami bor deganmiz. Endi bu novosni bitta mashina aksiya qilamiz, olgan olib bo'ladi, tushungan odam o'zi sira telefon qilib oladi. Akalar, 7 million so'm, 7 million so'm. To'g'ri eshityapsizlar, 7 million so'm ozgina kami dastavkasi ichida. Mana qiziqqanlarga zot qilaman deganlarga, mana novosda hamma yo'g'i danak. 7 million so'm ozgina kami yo'lkira dastavka arqam xohlagan odamga nuftasi bilan billa. Manaqa aksiya. Brend joyimizda bugun mana video qilyapmiz. Mol bitta. Ko'p mollar uchun molxonada video qilyapmiz. Nomerimizni bilasizlar, 90 205 21 28 nomerdamiz. Telegram, WhatsApp bor, bemalol telefon qilaverasizlar.
E'tiborlilar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa sizlar bilan ertaga yana 10-11 larda yana yangi mollar bilan ko'rishamiz.